Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ozgina qo'ziqorin terib olib. Hoy, janob, sizga yordam kerakmi? Hoy, janob. Hey, nimaga bu ay, ay, tishlab oldi. Do'stlar, video boshidan sizlarni kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni va oxirigacha tomosha qilishni tavsiya qilaman. Ha, judayam noqulay eshik. Buni o'rniga oddiy yog'ochlisini qo'ygan yaxshi. Hammaga salomsizlar. Mening ismim Bruno va yangi videoga xush kelibsizlar. Menda uyimdagi temirli eshik albatta xavfsiz, lekin umuman noqulay. Shuning uchun ham o'rmonga keldim, daraxt chopish uchun demoqchi edim, lekin bu yerda qon, buni qaranglar, judayam ko'p qon. Tushunmadim, kim buncha qonni qoldirib ketgan bo'lishi mumkin yoki kimdir yaralashganmikin, a? Так, alo, ha, janob mer. Kartoshkani qachon olib kelasan? Aha, hozir olib boraman. Tezroq bo'l. Aha, eh, do'stlar, esimdan chiqib ketibdi-ku, o'rmonga ketib qolibman. Yo-moyo, aytgancha qon haqida Yordam. merga ham menimcha aytib o'tishimiz kerak. Eshitdinglarmi? Житель ovozi chiqqandek bo'ldimi? Ha, g'alati. Так, hop, mayli, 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 kimdir gapirgandek bo'ldi, просто yordam dedimi? Hayronman, hayronman. Qayerdan bu yerda житель yordam so'rashi mumkin? Axir xavfli joylar bo'lmasa, житель tushib ketishi mumkin bo'lgan joylar yo'q. Ha, mayli, mayli, hozir merning yoniga boramiz, qon haqida aytamiz. Undan tashqari mana bu kartoshkalarni topshiramiz va o'zi mer borib ko'rsin, kim o'rmonda buncha qon yo'qotibdi ekan. Xavfli holat bo'lishi mumkin yoki kimdir pichoqlashgan yoki hayvonlar tashlanib qolgan. Nima bo'lgan taqdirda ham, salom, janob mer, salom. Vau, shuncha oltin qayerdan keldi? Ha, bu boshqa bir o'yinchi sovg'a qilib ketdi hozirgina. Ha, yo'q, ha, ha, mayli, mayli, qoyil. Xo'sh, mana kartoshkalarni olib keldim, oling. Ha, yaxshi, yaxshi. Oyligingni ol. Aha, rahmat. Ketaveraymi? Ha, aytgancha, janob mer, xo'sh, o'rmonda qon ko'rgandim. Qon? Ha, haqiqiy qon. Odamniki bo'lishi mumkin, judayam ko'p edi. Ha, g'alati, g'alati. Shuni aytaman-da. Menga ham bir ikkitasi aytgan edi. Borib ko'raman keyin. Aha, mayli, men ketaveraymi? Ha, ketaver, eshikni yop. Okey. Ha, do'stlar, merga allaqachon aytib bo'lishibdi. Bu yaxshi. Oylikni olganim ham yaxshi bo'ldi. Endi boramanda qarzimni qaytarib beraman. Qo'shnimdan ozgina qarz bo'lgan edim. Oylikni ushlab qolishgani uchun o'zimni yig'ib qo'ygan pulimni ishlatmoqchi emas edim. Shuning uchun ham ozgina qarz olgandim va hozir qaytaraman. Житель, Yordam. Nima? Yordam so'rayaptimi? Житель, eshik yopiq-ku. Ha, yordam. Jin ursin. Житель, ё-моё, buni qaranglar, qonda yotibdimi? Jin ursin. Так, ochish kerak eshikni. Hozir eshikni buzaman. Ё-моё, O'rmonda, o'rmonda. Kim? O, o, Jin ursin. Житель, o'lib qolma faqat. O'rmonda kim bo'lishi mumkin? Hozir, hozir, hozir merni chaqirish kerak. Tezroq merni chaqirmasa bo'lmaydi. O'rmonda degandek bo'ldi. Demak, bu житель o'rmonda yaralangan. Balki o'rmonda manyak bordir. Janob mer, Ha, anavi meni qo'shnim bor edi-ku, kichkina uyda yashaydigan. Xo'sh, o'shani pichoqlab ketishgan, bilmadim, hamma yog'i qon bo'lib yotibdi. Qon? Ha. Ah, jin ursin, yurchi ko'raylikchi. Ko'rsat menga uyini. Aha, hozir, hozir ko'rsataman. O'zingiz bilmaysizmi? Shu uyning yonida bir kichkina uycha bor edi, uchtalik, o'shami? Ha, ha, o'sha. Hozir ko'ramiz. Mana bu, Ha. Xo'sh, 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 qani? Iye, hech kim yo'q-ku. Qanaqasiga? Hech kim yo'q. Lekin qon bor. Ha, ko'ryapman, lekin o'zi qani ekan? Balki tez yordam kelgandir. Eshitgan bo'lardik ovozini. Jin ursin. Men hozir qishloqqa borib qidiraychi, balki tibbiy ko'rik uchun ketgandir, birortasini qidirib. Aha, давай. Jin ursin. Tasavvur qilyapsizlarmi? Endigina kun yaxshi boshlangandi. Qon, keyin esa mana bu житель qacha, do'stlar, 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 uning yuzi boshqacha ko'ringandi, xuddiki tishlab olingandek. Ha, g'alati. Ha, mayli, mayli. Nima qilaman endi, bilmasam. Mayli bo'lmasa, unda hozir biz nima qilishimiz kerak? To'g'ri, eshikni almashtirishimiz kerak, chunki umuman noqulay. Так, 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 qani ketdik. Qaysi tarafdan qilsam ekan? Oqidanmi yoki eshitdinglarmi? Hoy, kimdir bormi? Jin ursin. Ё-моё, hoy, senga nima kerak, orqamdan qo'yapti. Yuzini ko'rdinglarmi? Hamma yog'i chirib, dirab to'kilib tushyapti. Bu tirikmi, o'likmi? Jin ursin. Ё-моё, yashirinamiz. Так, sekin. Eshikni urib yubordimi? Jin ursin. Так, tashqarida turibdi. Mana bu yerda axir reshotkalar bor. Kira olmaysan, ahmoq zombi. Zombi. Jin ursin, rostdan ham. Buni qaranglar, zombiga o'xshaydi. Hamma yoqda yaxshiyamki uyimda reshotkalar qo'yilgan va kira olmaydi. Xavfsizman, lekin qishloqdagilarchi? Jin ursin, agarda ha, mana qishloqqa ketdi как раз. Balki hozir ana u Oh, yuzi tishlangan житель ham shunaqangi maxluqqa aylanib qolgan bo'lsa, nima qilaman? Chin ursin, qayoqqa ketdi? Nahotki do'konchini uyiga kirib ketgan bo'lsa, ko'rmayapti ko'cha tarafdan o'tgani. Endi nima qilaman? Ё-моё, nahotki bizni qishloqda zombi apokalipsis boshlandi? Men albatta zombilar haqida o'yinlarni o'ynagandim, hattoki podvalimni bunkerga aylantirgandim videolarni avvaldan birida, lekin hayotda mana shunday Minecraftda zombilar kelishini hech ham tasavvur ham qilolmagan bo'lardim. Tasavvur qilyapsizlarmi? Agarda rostdan ham eshikni almashtirganimizda nima bo'lardi? Axir men ertalabdan eshikni almashtirmoqchi edim. Meni faqatgina mana shu решётка lar qutqarib qoldi va albatta bunker ham bor. Yaxshiyamki, eshikni almashtirmabman. Agarda eshik almashganda, tamom bo'lardim. Chin ursin, endi nima qilaman? Balki politsiya chaqirish kerakdir, a? Bilmadim, bilmadim. Borib ko'raylikchi. Aytgancha, do'stlar, kim bilmasa, menda mana bu yerda ham bunker bor. Biror nima bo'lsa, eh, agarda zombilar ko'payib ketsa qishloqda, mana shu yerda yashirinishimiz mumkin. Ya'ni uyim tagida ham, bu yerda ham, faqatgina yo'l ochib kelish kerak, xolos. Огород tarafdan kirish noqulay bo'ladi. Ko'rdinglar, suv shunchaki odamni boshqa tarafga olib ketib qoladi. Shunga juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Так, qani, kelinglarchi. Mana bu yerda hamma narsa tayyor. Ha, ja unday zo'r bunker emas, bor yo'g'i toshdan qurilgan. Кровать, divan, stollar turibdi, lekin tirik qolish uchun bo'ladi. Zombilar bu yerga kira olmaydi, toshni sindira olishmaydi. Bizga eng keragi aynan shu. Так, bo'ldi, yopamiz va qarash kerak. Chin ursin, endi nima qilaman? Hayronman, hayronman. Bu juda ham g'alati holat. Men shunchaki hayron qoldim. Axir zombi bo'lishi mumkin emas, do'stlar. Zombi, tasavvur qilyapsizlarmi? Xabar kelibdi. Так, janob merdan "Uyimni yoniga kel, meni qutqar" deb yozib yuborgan va qanaqadir rasm turibdi. Nima? Zombilarni rasmini tushirib qo'ygan. Chin ursin. Endi nima qilaman? Yoniga borishim kerakmi? Ha, qutqarishimni xohlayapti shekilli. Hozir, hozir, ketdik, ketdik. Chin ursin. Endi merni qanday qutqarib olaman? Ha, nahotki kasallik shunchalik tez tarqab ketgan bo'lsa? Ё-моё, bularning ko'pligi necha bu yerda? To'rtta, beshtasi turibdi. Chin ursin, qochish kerak, qochdik, qochdik. Yo'q, хотя hozir uyga kirib ketganim bilan, ha, uyga kirishimga to'g'ri keladi. Uyga kirish kerak, tezroq, tezroq, tezroq. Так, yopamiz, yopamiz va bo'ldi. Chin ursin. Ovozini eshitdinglarmi? Ovozini eshitdinglarmi? Ketyapti, ketyapti, hammalari ketyapti bu yerdan. Yaxshi, bo'ldi, endi chiqishimiz mumkin deb o'ylayman. Bu juda ham xavfli. Uh, ketgan bo'lishsa yaxshi va biz hozir chiqamiz. Qani, olg'a, do'stlar. Ehtiyot bo'lishimiz kerak, ehtiyot bo'lishimiz kerak. Zombilar ko'rmasin, ko'rmasin. Так, mana bu tarafga ketganni bittasini ham hisobga olgan taqdirda, kelinglar, shunchaki aylanib o'tamiz, aylanib. Yo'q, bu yerda ham bor ekan-ku, chin ursin. Bular tiqilib yotibdi, qishloqni o'rtasini egallab olishgan zombilar. Chin ursin, так, sekin sekin огород ni bosmaslik kerak. Огород ni nima qilsam ekan, a? Так, merni uyi, merni uyi, lekin chin ursin, так, qani, tomdan rasm tashlagan edi va ha, tomda turibdi. Hozir yoniga borishga harakat qilaman. Jin ursin, ana u. Ё-моё, qani, 1 2 3 va sakrash kerak, sakrash kerak, lekin qanday sakrayman, a? Ah, ё-моё, sakra olmayman. Так, mana buni olamiz. Mana buni ham olamiz va hozir merni yoniga borishga harakat qilaman. Mana bunday va hozir bu yerdan kichkinagina ko'prikcha qurib olishimiz kerak, iloji boricha ana u tarafga, qo'shnini кузница siga o'ta olishim uchun. Sakrab o'tishim ham mumkin, lekin ortiqcha tavakkal qilgim kelmayapti. Oyog'im salgina, oppa, sirg'alib ketsa, shunchaki yiqilib tushaman va mana bu yerga tushishimiz kerak. Qani, давай va oyim, chin ursin, o, chin ursin. Так, так, sekin, sekin, sekin. Ushlay olishmadi, ushlay olishmadi. Qochdik, qochdik, qochdik. Ё-моё, endi nima qilaman, a? Chin ursin, bekor qildim. Так, sekin. Yaxshiyamki, bular narvondan chiqa olishmas ekan. Orqamdan kelyapti hammalari. Так, qani, sakraymiz va oppa, yaxshi. Uh, Bruno, Bruno, meni uyimni, кровать turgan xonani derazani burchagidagi shkafni tagini qaragin, seyf turibdi, ichida avtomat bor. Avtomat? Ha, Uh, ё-моё, ha, zombilarga qarshi bizga kerak bo'ladi avtomat. Faqat tezroq bo'l, eshikni buzishni bilar ekan bular. Eshikni buzishni? Ha. Chin ursin, так, давай, давай. Hozir, hozir, hozir bo'ldi va mana, yaxshi. Chin ursin, qayerdan sizda Kalashnikov avtomati turibdi bu yerda? Eh, o'zimni yebog'ini so'rama. Mayli, chiqyapman. Chiq. U, qochdik, qochdik, qochdik. Bo'ldi. O'ldirdim, o'ldirdim. Yaxshi, atrofda yana bor. Hozir, hozir otib tashladim. Boshqa yo'qmi? Bor, bor yana. O, sekin, sekin, chin ursin. Oh, ё-моё, Tishlab olishmadimi? Yo'q, yo'q, shunchaki ushlashga harakat qilishyapti. Lekin qochishga ulguryapman. Oh, albatta zarbalari og'ir tegyapti, lekin tishlashga ulgurishmadi. Bu yaxshi. Jin ursin, zombi, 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 zombi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, boshqa yo'qmi? Orqa tarafda bo'lishi mumkin, ular juda ham ko'p edi. Qishloqni yarmini zararlashdi menimcha. Ha, bu yomon, mana ko'rdim, ko'rdim, sekin. O, ulgurdim, do'stlar, ulgurdim. Sal qolsa yuzimga yopishib olardi. Bo'ldi, так, bu yerda mashina turibdi merni. Qandaydir g'alati yopilgan va bo'ldi. Janob mer, endi nima qilamiz? Bilmasam, sen uyingga borib turgin, o'sha yerda yashirinamiz. Men narsalarimni olaman deb tushaman hozir. Aha. Xo'sh, bo'ldi. Men bilan borarsiz balki? Yo'q, mayli, unda mana bu ichkaridagi narsalarni o'zim bilan olib ketaman, sizga osonroq bo'lishi uchun. Ha, давай shunday qil, meni inventarim shundoq ham to'la, tushishga qiynalaman. Aha, bo'pti. Balki yordam kerakdir? Yo'q, o'zim eplayman. Ha. Ha, mayli, mayli. Inventar to'la pul bo'lsa kerak, shuni ko'rib qolmasin deyapti shekilli. Nima? Men yo'q, pul emas. Men ham sizni aytganim yo'q. Ha, mayli. Oltinni ham olib olay. Ey, oltin, oltinni gapirma. Yo'q, xavotir olmang, o'sha yerga qo'yib qo'yaman. Hech narsa qilmayman oltiningizni. Ha, mayli, mayli, hozir tushaman. Aha. Fuh, bo'ldi, do'stlar. Chin ursin, atrofda zombi apokalipsis bo'lsa, pulni o'ylab o'tirib. O, mana bu yerda ham bitta житель turibdi ekan, faqatgina bilmadim, buni tanimayman. Mebelchi boshqacha edi avval. Ha, mayli. Так, bo'ldi, yopdik va ajoyib. Endi biz shu yerda o'tiramizmi? Jin ursin, aqlga sig'maydi. Nahotki rostdan zombi apokalipsis boshlansa, balki politsiya chaqirganimiz ma'quldir. Yaxshiyamki, eshikni almashtirmabman, do'stlar. Axir bu video eshikni almashtirishni istaganimdan boshlangandi. Tasavvur qilinglar, agarda eshikni almashtirganimda nima bo'lar edi.